bahs munozara tarixida birinchi marta amaldagi jamhur rais bilan bahs qilish uchun sobiq jamhur rais kelgan amaldagi jamhur rais Amerika tarixidagi oq uyda yashagan eng keksa jamhur rais bo'lishni maqsad qilgan 4 yil oldin bu ikki kishining uchrashuvi qizg'in bahslarga sabab bo'lib hatto yangi qoidalar ham haqoratlarni to'xtatmagan mening bu yerda bo'lishimning yagona sababi u juda yomon jomhur rais o'g'lim notavon bo'lmagan ahmoq ham emasdi o'zingiz ahmoq va notavonsiz ikkala erkak bir birini iqtisodga zarar yetkazganlikda hamda moliyani qisqartirish va inflyatsionda ayblashgan u herbert hoverga o'xshagan yagona jamhur rais bo'lib u vakolatini boshlamasdanoq ish o'rinlari qisqargan herbert hover jamhur raisligidan buyon u faqat noqonuniy muhojirlar uchun ish joylari yaratgan va COVID sababli yo'qotilgan ish joylarini tiklagan ba'zan jo bayden tushunarsiz gaplarni aytgan yordamchilari uning shamollaganini işte. aytishdi ammo uning diqqatni jamlash va sabr toqat borasida davomiy xavotirlar bo'lgan joriy bahslar bu kabi xavotirlarni yo'q qilmadi meni uzr qiling bu, bu bilan shug'ullanish biz qilishimiz kerak bo'lgan hamma narsa. narsaa ah, menga qarang nihoyat Medicare bilan bog'liq qiyinchilikni yengdik homilani olish va qochqinlar mavzusi qizg'in bahslarga sabab bo'lib donald tramp ehtimol tunning eng kuchli so'zlarini yetkazib berdi hozirda kalamush inida yashayapmiz ular nyu yorkda kaliforniyada mamlakatning har bir ayolotida bizning mardumimizni o'ldirishmoqda chunki bizda endi chegaralar yo'q jo bayden 81 yoshda donald tramp 78 yoshda ulardan yosh haqida so'ralgan bir paytda ular golf haqida g'alati tortishuvga tushib qolishdi agar o'z boksingizni ko'tara olsangiz men siz bilan golf o'ynashdan xursand bo'lishimni oldin aytganman siz buni qila olaman deb o'ylaysizmi bu eng katta yolg'on uning golf yaxshiroq o'ynayman deyishi men golfni yaxshi o'ynaganman golf o'ynaganingizni ko'rganman qanday o'ynashingizni bilaman ushbu bahs munozarada qat'iy qaror qilinganlarning fikrlarini o'zlashtirish uchun ko'p narsa sodir bo'lmadi ikkala erkak ham bir biriga nisbatan tanish hujumlar va haqoratlarni takrorlashdi haqiqiy ta'sir qilayotgan noemberdagi saylov natijasini shakllantirishda muhim bo'lgan beqaror ayolatlardagi kam sonli arosatdagi saylovchilarning kimga ovoz berishi bilan aniqlanadi